تكاثرت السهام على البخاري من الاوباش ارباب الخساري اردتم سنه الهادي بسوء فوريتم خداعا بالبخاري بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الله تعالى نفضل مرحمة بلن توفيق مدد بلن إمام بخاري حيات لردن اللؤلؤ والمرجان مرغريد ومرجان لر درس مزد دومي إن شاء الله البته ارتدا bir necha oylar haftalar bir parokandalik bo'ldi va unga ba'zi sabablar dunyoda bo'layotgan xossatan falastinda g'azzada bo'layotgan ishlar sabab bo'lib xos imom buxoriyni darslarini silsilarini chetda qoldirgan edik chunki u muhim mavzular edi shu haqida gapirib kelindi va hozirgacha ham muhim uni albatta gapirib kelinyapti gapiriladi inshaalloh oxirigacha gapiramiz faqat hayot davom etar ekan insonlarga ilm kerak ekan ana shu ilmni shu sabab to'xtatmaslik ba'zi ahliilarni nasihati bilan bu silsilaviy darslarimizni ham davom ettiraveramiz inshaalloh alloh taolo qudrat berguncha qodir qilguncha chunki bu juda ham muhim ana shu mudhish voqealar bilan majg'ul bo'lib qolib ilmdan chetlanib mana shu silsilaviy darslar esdan chiqib ketish bu yaxshi emas shuning uchun yana qaytib mana shu imom buxoriy hayotlaridan alluluu val marjan ya'ni marvaridu marjonlar teramiz lekin bugungi darsimizni inshaalloh takroriy qilamiz mana shu boshidan o'n oltita dars o'tganmiz o'n oltita darsni shunchaki bir eslarimizga keltirish uchun bir birlarimizga eslatma qilish uchun savol javob tarzida ba'zi paytdan o'qib eslaringizga keltirib kelgusi darslarda inshaalloh yangi yangi lavhalar yangi mavzularni o'tamiz inshaalloh bizlar imom buxoriy kitoblaridan ya'ni hayotlarini kitoblaridan bir nechta kitoblardan hozir tarjima qilib olib kelinyapti sizlarga bir nechta kitoblardan jumladan imom zahabiyni siyar alam an nubala degan kitoblari bor o'sha şey kitobdan al hofiz ibn kasirni kitoblaridan hofiz ibn hajar as qoloniy kitoblaridan salohiddin ibn ali ibn abdul abdulmavjud mana shu kitob bu ham jumladan kitoblaridan yana xossatan ustozimiz abu abdulboriy jaloliddin ha ustozni o'n bir yoshli voris kitoblari bilan buxoriy bo'stonida kitoblari ho'p endi man savol so'rayman darsda o'tgan edik yozib olganlar bor biladi imom buxoriyni asl ismlari to'liq ismlari nima o'zlaridi kunyalarini ota bobo bobolarini va vatanlarini qani mardu maydonlar bormi bismillah esdan chiqib qolgan qay eslaganlar bor boricha yo'qolicha qani bismillah bismillahmuhammadsoi Yana kim etti i̇bn Mughira. Ha. Maşallah. maşallah, takbir. Allahu Akbar. Mana Buhariler avladı. bari kanı. Kuningler ne meyde? Abu Abdullah. Mana maşallah. Bari kanı. Eski kili aptkaray, eski kili aptkob. Maşallah. Yakışa. ana shu ismni mikroskop ostida ko'rgan edik esingizda bo'lsa imom buxoriyning ismlari mikroskop ostida nimalar chiqqan edi u yerda birinchisi uchta bobolari ya'ni otalari bobolari boboonolari baba uchovlarni ham ismlari payg'ambarlar ismi ismoil ya'ni muhammad o'zlarini ismlari ismoil otalari ibrohim bobolari mug'ira katta bobolari bardizba ham katta bobolari lekin nima uchun bardizba arabchaga o'xshamayapti forsiy ha yana bitta narsani aytdimi yo'qmi sizlar bilmadim bardizba degani fors tilida dehqon degani dehqon bilasiza dehqon o'sha kishi dehqon bo'lganlaridan deydilar ollohu alam nima bo'lsa ham bardizba yana nimani o'rgandik u yani, yerda kunyalari abu e, abdulloh demak uylanganlar hay uylanganlar bo'lsachi nima bo'ladi uylangan bo'lsa farzandlari bor shuning uchun abdulloh degan farzandlari bor edi debha rahmat bunga dalil kim ayta oladi oysha onamiz nima bo'lgan nimadir bo'lganda shu yerda oysha onamizi nimadir bo'lgan nima bo'lgan ana shu kim ayta oladi nimaga bo'lganligini ya oyisha deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam um abdulloh abdulloh onasi deb kunya qo'yganlar oysha onamizni abdulloh degan farzandlari bo'lganmi yo'q demak um yo abu abdulloh um abdulloh deb kunya qo'yish mumkinligi shunga gapirgan edik bir ancha muddat abu abdulloh ho'p <gob> yana u kishi o'zlarini otalari haqida gapirdilar ismlari ism nima edi otalari ismoil ismoil o'zlari aytyaptilar u hammad ibn zaydni ko'rgan va ibn muborak bilan ikki qo'llab ko'rishgan edi dedilar tarikabir kitoblarida ho'p a nima qilibdi abdulloh ibn muborak bilan ikki qo'llab ko'rishgan ekan nima uchun keltirgan imom buxoriy har kimga ham ikki qo'llab ko' rahmat har kimga ham ikki qo'llab ko'rishmagan u kishiga yetish uchun o'zi bir olim abdulloh ibn muborak bilan ikki qo'llab ko'rishdilar degani hujjatki bu yaxshi inson bu olim olimlar tabaqasida degani shuning uchun ishora shu yerda va hammod ibn zayd bu kishi ham katta olimlardan yana shu nom ostida bir narsani bildikki buxoro ahli islom dinini ya'ni qilich bilan arablar bosqinchilari kelib um, zulm qilib olganligining dalili keladimi shu yer nomlardan yo'q nima uchundlarni ismlarini hammasini musulmoncha qo'ygan rahmat rahmat ikkita asr o'tgan ikki asr mobaynida farzandlarni farzandlari hammasi sahobiylar masalan payg'ambarlar ismi bo'lmasa bazibba qo'yishar edi bu degani mana bu hozir arab bosqinchilari bostirib keldi degan tamg'alarni shunday o'chirib tashlaydi keyin yana misol keltirdikki bizda ruslar bostirib kelganda yetmish yil shunday azob berdi biron kishi o'zini farzandini endi istisno qoida emas lenin stalin xurushev gorbachev degan nomlarni qo'yishmadi shunaqami endi istisno ya'ni, işte, no, yani bo'lgan bitta ikkita ahmoqlar bo'ladi hamma joyda hozirgacha bor brusli shvarseneger ronaldo rivaldo trivaldo işte, raldo deb qo'yyapti de hozir qancha jarang juring chiqsa agar shuncha jimmi ha. nomlar haqida gapirdik esingizda ha? keyin qaysi nomlar mumkin mumkin emas harom alloh taoloni ism sifatlariga to'g'ri keladigan nomlar maloikalarni nomi mumkinmi erkaklarga mumkin emasmi <laughs> ayollargachi ayollarga mumkin emas harom dedik va shirkiy kalimalar keyin kulguli to'shaboy boltaboy qo'ziboy bo'rivoy endi yaxshi niyatda qo'yganu lekin shu yaxshiroq qo'ysa bo'ladida shuni bundan ham yaxshiroq qo'ysa bo'ladi shunaqa mashaal farzand tarbiyasi haqida gapirdik shu darslarda qachon boshlanadi farzand tarbiyasi tug'ilgandan nechi yilmi oymi tug'ilmasdan <laughs> oldindanha mas ayol tanlashdan boshlanadi farzand tarbiyasi uylangandan o'n sakkizga kirgandan keyin ichib olib yumalab dumalab otasini onasini urgandan keyin mashitga olib kelib buni tarbiyalang deyishdan emas farzand tug'ilishdan ona tanlashdan boshlanadi shuncha e, shunchalikmi ha shunchalik chunki o'sha tanlayotgan ona sizni farzandingizni tarbiyalaydi yani mana shunchalik har bir buyuk inson ortida ona bor degan gapni gapirdik har bir buyuk inson ortida ona bor tirgak bo'lib turib bergan hop yaxshi yosh buxoriyning ko'zi ojiz bo'lganda esigizdami yosh buxoriy ko'zi ojiz bo'lib qolganda ona sabr matonat qilgan edi buxoriyning onasi tushida ibrohim alayhissalomni ko'rdi ibrohim alayhissalom aytdilarki ko'p duoingiz sababli boshqa bir rivoyatda ko'p yig'ingiz sababli alloh taolo o'g'lingizni ko'zini qaytardi dedilar tong otgach o'g'lini qarasa soppa sof ko'zi ochiq holda ona ko'ryapman deb turgan ekan ota onaning duosi farzandga ijobat bizlar ko'pincha onalar onalar o'zini farzandini faqat meditsina doktor masalan gospitalga borib sabablarini qiladiyu ko'pincha duo qilmaydi endi rahm qilganlar mustasno duo qilmaydi dardni bergan olloh beradi shifoni ham shuning uchun duo qilish onaning juda katta roli otani ham shu jumladan va bu haqida gapirdik inshaalloh eshitasizlar har biriga to'xtaldik va ana endi hozir man qiyos qilmoqchi edimki buxoriyning onasi juda g'amgin bo'lib duo qilib yig'lab alloh taolodan duo qilib so'radi alloh taolo berdi ko'zini hozir g'azza ahlining onalari boshiga kelayotgan musibatlar bundan burchandon kattaroq nafaqat ko'zi umuman farzandlari o'lib ketyapti shunday ko'z oldida beshta farzand beshovi ham o'lgan uchovi ham o'lgan ba'zilarini kallasi yo'q oyog'i yo'q qidirib qidirib topib ustida achomlab duo qilyapti lekin shu alloh taolo tomonidan berilgan imtihon har kimga Ta alloh taolo imtihon beradi iymoniga mos va uni ortidan keladigan musibatlar ortidagi hikmatlarni qarang biz gapirib o'tgan edik onalarini bundan ortidan keladigan shunchaki bir hikmatlar manfaatlar bor musibatda bilingki dunyo imtihon va sinovlar diyoridir alloh taolo aytyapti sizlarni qo'rquv ochlik mulk jon va meva chevalar kamchiliklari bilan imtihon qilamiz sabrlilarga bashorat bering deyapti v endi diqqat qiling g'azza ahlini hammas ana shu yerga hamma narsa va ko'pi bilan ya'ni hammasi oshig'i bilan imtihon qilinyapti qo'rquv bombalar ostida ochlik taom kirishi mumkin emas ikki yarim million xalqqa o'ntadan yigirmatadan tarak kiryapti ana endi yaqinda boshlandi kirish ochlik suv yo'q suvni ko'ryapsizlar qancha odamlar kutib turibdi subhanalloh mulk moli mulki shunday ketyapti uyi bombardimon shunday ketyapti vest bankda u tarafdagi sohilda uylar shunday olinyapti mol mulk shunday haydalib chiqarilib shunday olinyapti va jon qatl qatli om farzandlar oilalar gospitallar umuman hech qaysi insoniyat buni yigirma birinchi asrda hech kim bunaqa narsani ko'rmagan voqealar bo'lyapti ana shu hammasi va meva chevalar deganda de, ana shu shirinlik deysizmi daraxtu zaytunu hammasi shunday yondirilib bombardimon qilinyapti lekin alloh taolo aytyaptiki vabashiri sabr qilguvchilarga bashorat bering deyapti bashorat yuz foiz bular g'alabada dunyoviy qarasak bular mag'lub lekin allohni nazdia g'alabada ularni boshiga musibat keldi sizu bizlarda iymonimiz o'zgardimi yo'qmi namozlarimiz o'zgardimi yo'qmi duolarimiz o'zgardimi yo'qmi haqiqatdan a iymoni bor odamlar ularni namozi o'zgardi duosi o'zgardi tafakkuri o'zgardi olloh taolo aytyaptikisabr va namoz bilan madad so'ranglar albatta u namoz kabir og'ir ishdir magar o'zlarini hokisor tutuvchi zotlardan boshqalarga og'ir illa alal og'irushuqilcruchun hech narsa emas boshi bu musibatda sabr bilan namoz bilan o'ting deyapti qaysiki musibat kelsa musibatlarga sabr qilish uchun beriladigan savoblar diqqat qiling alloh taolo aytyaptiki ularga g'urfalar jannatlar beriladi sabr qilganlari uchun sabr qilganlari uchun beriladi shunchaki berilmaydi يانا يعني الله تعالى تبتيكي يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين أي إيمان كيلتريان لار الله طالع صبر بلان نموذ بلان استعانات دو آقلين سرين مدد سرين إن الله مع الصابرين أل الله صبر لي لار بلان بريا برية, برية. يصفايس والله يحب الصابرين الله صبر قلو جلالنا يخشكوراد har birimizda bo'ladi bu musibat har birimizda ularda bo'lyapti bizlarda ham qaysidir ma'noda bo'lyapti mana hozir har xil tuhmatlar laqablar ko'chalarda hijoblilarga tuhmatlar tosh otishlar o'ldirishlar yosh bolani o'ldirib ketishdi yigirma olti marta pichoq urishdi falastinlik olti yoshli bolani falastinlik bo'lgani uchun o'zini lendlori o'ldirib ketdi bilasizlar bular hammasi keladi alloh Allah taolo imtihon qiladi o'sha yerda xuddi bu epitsentrdan bir bomba portlaganda changi keladiyu musulmonlarga xuddi shunaqa u yerda bum bo'ldi ketdi endi volna bo'ladiyu shu changlari amerikagacha keladi ishoning imtihon bo'ladi imtihonsiz bo'lmaydi iymon keltirdik deb qo'yishlaringiz bilan imtihon qilmasdan qo'yamizmi deyapti albatta imtihon qilamiz sizlarni albatta ana shu iymonimizni tayyorlashimiz kerak mana ona duo qildi alloh taolo mo'jiza bilan karomat bilan farzandini ko'zini ochdi berdi yana musibatlar gunohlarga kafforat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam aytdilarki musulmonga yetgan kasallik qayg'u alam hatto kirgan tikonni alloh taolo uning xatolari uchun kafforat qiladi dedilar muttafan endi bomba tushsachi to'g'ri shahid to'g'ri agar olloh uchun niyat bilan niyati xolis o'zini himoya qilib vatanini al aqsoni himoya qilib turgan bo'lsa bomba tushsa to'g'ri shahid darajalar shuncha ko'pki unga olloh taolo bergan savol javob yo'q qabr azobi yo'q e, hech narsa berilmaydi jannatdan ko'rsatiladi ko'rdilaringiz Kur, videolarni kulib kulib o'lib ketyapti mujohidlar kulgan tabassum bilan u yerda aytyapti odamlarki shunaqa bir hidlar chiqyapti bombardimonlar tagida otgan o'liklardan aslida sassiq hidlar chiqishi kerak hid chiqyapti karomat bo'lyapti hid chunki shahidlar inshaalloh shu jumladan isroilning saddatlarini ko'rsatishyapti sasib ketyapti sasigan shunday ochsa bu yerda turolmaydi deyapti bir ozginagina morgni ko'rsatyapti videoda o'zlari aytyapti sasib ketdi bu yer deyapti ana shu ishora bashorat bu mo'minlar man juma xuttasida ham yana qayta qayta aytyapmanki bu ashabul uhdudda aytganidek bu g'alabakabir soir emas kabi eng katta g'alaba bu faqat iymonda o'tib ketish iymonda taslim bo'lib muslim bo'lib o'tib ketish shu maqsad bizda derjavani ko'rish maqsad emas imperiyani ko'rish maqsad emas salohiddin ayubi qachon keladi ko'rishim kerak maqsad emas u unga tirishish maqsad unga intilish maqsad ko'rish maqsad emas ko'rsatsa alhamdulillah ko'rsatmasa alhamdulillah musibatlangan odamning martabasini yani ko'tarilishi mana shu musibat kelganda sabr qilsangiz alloh albatta martabangizni ko'taradi ishoning vav qilib daod faryod qilgan martabasi tushadi sabr qilib turgan martabasi ko'tariladi bu olloh taoloni qoidasi bu dalil rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar alloh taolo bandasi uchun bir martabani taqdir qilgan va ta banda unga yeta olmagan bo'lsa alloh taolo badani yo mulki yo farzandida musibat bilan imtihon qiladi keyin unga sabr beradi hatto uni o'zi taqdir qilgan martabaga yetkazadi ana shu narsalar bo'lishi kerak badanida mulkida farzandida musibat kelsa unga sabr qiladi keyin alloh taolo taqdir qilgan martabaga yetadi abu dovot qilgan rivoyat hadisni mazmuni endi alloh taolo zamonamizdagi buxoriylarga xitob qilib aytyapti biroq sizlar aslida o'zingiz uchun yaxshi bo'lgan narsani ba'zan yoqtirmaysiz ba'zida o'zingiz uchun yomon bo'lgan narsani yoqtirasiz olloh yaxshi bilguvchi siz hech narsani bilmaysiz deyapti hozir u yerda bo'layotgan narsani yoqtirmaydi hech kim qanday qilib bolalar o'lib ketyapti subhanalloh va asa anta mumkinki agar mumkinki bu yerdagi asadan maqsad aniq u degani qayerda mufassir olimlar aytishadi va asa kelsa mumkinki desa bu aniq degani olloh uchun aniq bu endi hozir zamonamizdagi buxoriylar va onalarga bir nasihatki hozirgi kunda farzand tarbiyasida hamma otalarga ham shu jumladan manga ham shu jumladan tarbiyada xiyonat qilib qo'yapmiz xossatan onalar mana shu xiyonat haqida man gapirgan edim tahrim surasida kimni esida fahonata huma deb olloh taolo ikkita payg'ambarni xotinini fahonatahuma degan edi qaysi payg'ambarlarni xotinlari lut alayhissalom bilan nuh nimada xiyonat qilishdi ular eriga itoat qilmadi dinga xiyonat qilishdi ibn kasir va boshqa ulamolar aytishdiki ibn abbos roziyallohu anhu aytganlaridek biron payg'ambarning xotini fohisha bo'lmagan bu xiyonat fohisha maqsad emas bu yerda oyatdagi xiyonatdan murod dinga xiyonat chunki lut alayhissalom nuh alayhissalom xotinlari kofiri bo'lgan ana shu xiyonatni ota onalar qilmaslik kerak farzand tarbiyasida u ham xiyonatga kiradi farzandni tarbiyasini beparvo qo'ysa xiyonatga kiradi diniy xiyonat bo'ladi yo ho'p keyin imom buxoriy katta bo'ldilar taqriban shu o'n bir yoshga kelganlarida o'n bir yoshda yetmish ming hadisni yod olgan buxoriy deb gapirgan edik yetmish ming endi insof bilan aytaylik agar ona bolaga sharoit yaratib bermasa bola qanday qilib yetmish ming hadisni yodlay oladi shunaqami aytish mumkinki bolaning o'zida katta talant bo'lgan shuning uchun deyish mumkin talantning o'zi kifoya qilmaydi uni to'g'ri yo'naltirmasa nazorat qilinmasa u talant boshqa joyga burilib ketadi shundaymi va otadan qolib ketgan meros esingizdami otalarim millioner bo'lib shunday millionlarni qoldirib ketdilar o'n olti yoshga kirgunga qadar onalari xiyonat qilmasdan saqlab keldilar keyin o'sha millionlarni imom buxoriyga sarf qildilar agar onada shu narsa bo'lmasa bu qiyin deyaptilar endi hozirgi nazbilla zamonamizdagi buxoriylar yo onalar farzandda shu bir narsa bo'lsa ham unga ko'pincha e'tibor qilmaydi molga qara qo'yga qara tovuqqa qara chiq u uber ishla pul qilib kel rendni berish kerak boshqa qashqa deb talant qoldirib ketiladi shuni o'lib o'ldirib pachag'ini chiqariladi bola o'sha oddiy nima bilan yuradi lekin talant bo'lsa deyaptilar olim uni ishlatish kerak ustida ishlash kerak pul sarf qilib bo'lsa ham imom shofiyni onalarini qarang g'azzada yashaganlar imom shofiy g'azzadan otalari yo'q pullari ham yo'q hijrat qilib makkaga borib ahli ilmlarga qo'yib pullari yo'q edi deyaptilar onalari pullari yo'qligidan man ishlab ham yordam qilib ilm olardim deyaptilar deyarli hamma onalar hamma onalar katta rollar o'ynagan buxoriyning onasi farzandiga bergan nasihati esigizdami ana shu nasihatdan ko'p o'rgangan edik maktabga borayotgan buxoriy onasi aytyapti o'g'lim ustozingizni ilmidan taqvosidan uning go'zal odobidan ta'lim oling olloh hmm? uchun o'qing shaharda nom chiqaraman tengdoshlarimni ortda qoldirib hammadan oldin bo'laman riyo ana yani shu o'ldiryapti rioni maqsadda emas bularning bari shuhratparastlik deyiladi eslaringizda de bo'lsa xuddi hozirgi ona ham xuddi shunday qilishi kerak olloh uchun ustozingizni ilmidan taqvosidan go'zal odobidan ilm oling deb yuborish kerak lekin afsus bunaqa ustozlar deyarli yo'q yo kam yo bo'lsa ham u ustozlarga unaqa axloqdan axloqlaning deyish umuman aqliga sig'maydi matematikasini oling qochib keling deyiladi hozir ingliz tilini oling shuni qaramasdan qochib keling deyiladi lekin baribir qaraydi u baribir oladi o'sha erkak qulog'ida sirg'a o'sha sigaretni chekyapti mini yubkada yuribdi fohisha sirob u oladi u qizlar erkaklar bolalar olmang desangiz ham oladi u ehtiyot bo'lishimiz kerak va ona va o'g'il dialogidan bir parcha olib kelgan edik abdulloh ibn muborakni misol qiltirib aytgan edilar buxoriyki ahli ilmlar kiyimidagi siyohni kuyovlar kiyimidagi ziynatdek deb bilishgan deb og ko'ylagidagi köy siyohni aytgan eda keyin yana bir sufyon savriy siyoh ahli ilm uchun katta sarmoyadir deb onasiga endi nasihat qilyapti olgan ilmlarini shunda onasi aytyaptiki undoq bo'lsa kuyov o'g'lim sarmoyangizning ko'prog'ini manfaatli ishlarga ya'ni daftarlaringizga sarflab ozrog'ini ko'ylagingizga chaplang toyinki sarmoyangiz tog'orada chirib ketmasin dedi onasi hazil mutoyiba qilib esigizda kelyaptimi keyin bir olim ana yani shu siyoh haqida aytgan ekanlarki man hodamal siyohdonlarga xizmat qilganlarga minbarlar xizmat qilgay dedilar siyohdonlarga xizmat qilganlarga minbarlar xizmat qilgay demak hammasi yozish bilan bo'lar ekan birinchi oyatlar ham iqro bilan keldi iqro iqro bismi xalaq khalak, xalaqal insana min alaq allazi allama bil qalam qarang qalam bilan ilm berdim bergan olloh nomi bilan o'qing deyapti hammasi hozir ipad iphone zamonida mayli type klaviatura kyboard zamonida bizlar mayli lekin yozing mana shuncha ilm oqib ketadida bir soat mashaalloh zo'r mashaalloh o'tiramiz shunday chiqamiz uch qadamdan keyin nima nima bo'ldi qanaqa dars bo'ldi o'zi kelasi dars so'rasak nima haqida bo'ldi yaxshi dars bo'ldiyu lekin hech kim bilmaydi shuning uchun yozing deyilyapti yozing mayli minbarda masalan minbar deyaman ipadda bo'lsa ham yozing aytgan edimu buni almashtirib man man hodamal apa kim agar aipadlarda yozsa xizmat qilsa minbarlar keyin ularga xizmat qiladi deyilgan edi hop buxoriyning aql zakovati photographic memory bu haqida bir tadqiqotni ham aytgan edim hozirda shunaqa narsa chiqqan insonlar ba'zan asrlar davomida photographic memory odamlar chiqadi shunday bir ko'rsa agar hatto shunaqasi bor ekanki masalan oltmishinchi yilda bir narsa bo'lgan dushanba kuni bir narsa bo'lgan o'sha esida qolib ketgan dushanba kuni yomg'ir yoqqan edi keyin quyosh chiqqan edi falon soatda falon bo'lgan edi deb aytib beradi sizga shunaqa menbir bor endi yani bu miyamiz nechi foiz ishlaydi o'zi shu yuz foiz bo'lsa nechi foiz ishlaydi kim biladi beshga yaqin a shunaqa beshga yaqin deylik yani endi de bizlarniki ikki yarim bo'lsa ham keraku shuning uchun <laughs> shunaqa mazlum bo'lib yuribmizda ikki yarim beshga chiqsa agar e, bizlar salohiddin ayubiylar keladi o'n bo'lsa o'shalarnikida o'n foiz ishlasa bir barobar ko'p deganida lekin olloh taolo qodir o'zini dinini saqlashi uchun shunaqa o'n foiz y yigirma foiz ishlaydigan miyalarni chiqarib chiqarib turadi olloh va'da bergan chiqarib turadi ana shu imom buxoriy xuddi shunaqa buxoriy o'ziga berilgan nodir qobiliyatni his qilib uni manfaatli o'rinlarga ishlatib bilgandi boshqacha ibora bilan aytganda talantning qadriga yetgandi olloh taolo berdi bir talantni uni bilib ustida ishladi sirkka borib masalan pul olib mana shuncha xizmatim bor kallam zo'r ishlaydi shuncha raqamlarni aytib beraman deb pul bilan urib ketmadi ishladi olloh uchun xullas o'tkir zehndan to'g'ri foydalanganlar o'tkir zehnning o'zidek nodir diqqat qiling o'tkir zehndan to'g'ri foydalanganlar o'tkir zehnning o'zidek nodir bergan zehnni joyida ishlatadigan odam ham kam o'zi birinchi o'tkir zehn kam va uni joyida ishlatish ham har kimga m emas kam ho'p o'tkir zehn yoshligidan boshlandi qaysi olim bilan qaysi muammodan boshlandi darsda imom buxoriy esingizda bo'lsae bu darsda o'tirgan edilar bir olim buxoroda rivoyat qilib hadisni qaysi olim edilar imom daxiliy odamlarga shu tolibilarga rivoyat qilib aytdilar sufyon abu zubayrdan rivoyat qiladi abu zubayr ibrohimdan rivoyat qiladi deganida imom buxoriy endi o'sha payt imom emas endi buxoriy yosh turdilaru yo'q dedilar abu zubayr ibrohimdan rivoyat qilmagan yani, hech qachon dedilar dohiliy olim nima kimsana yani, muhammad kim nega manga bunaqa ya'ni u kishiga bu narsa juda ham qattiq tekkan yani, olimga yosh bolacha turib unaqa qilmagan zubay ibrohim rivoyat qilmagan deganda de qattiq tekkan shunda kitobiga murojaat qiling degan o'sha payt muhaddis olimar kitobsiz dars bergan kitob chetda turgan mana bizga o'xshab bunaqa shpargalkalar kitoblarni tarjimasi bu yerda nimasi bo'lmagan kalladan hammasi hamma kitobga murojaat qiling dedilar keyin dohilik kitoblari bilan chiqdilar to'g'risi qanday bo'ladi dedilar abu zubayr emas zubayr ibn adi ibrohimdan rivoyat qildi dedilar biz uchun farqi katta emasda abu zubay ibrohimdan emasu abu zubayr emas zubayr, zubayr ibn adi ibrohimdan deyaptilar shunda dohiliy qo'limdan qalamimni olib kitobdagi xatosini to'g'riladi va to'g'ri aytasan dedi sandan bir narsa chiqadi dedi imom buxoriy o'zlari aytyaptilar sandan bir narsa chiqadi dedilar o'sha payt nechchi yoshda edingiz deb so'rayaptilar tolibinm o'n bir yoshda o'n bir yoshda subhanalloh shuning uchun ham ustoz o'n bir yoshli voris deb kitobni nomi qo'ydilar ho'p vaqtning qadr qiymati muhammad yigitlik chog'idayoq vaqtning qadr qiymatini anglab yetdi shuning uchun bo'lsa kerakki uning hayotidan befoyda ketgan ozgina vaqtni topmaysiz hali ustozni yoniga borgan hali mutolaa qilgan hali yodlagan hali dars bergan xullas takrorlanmas qimmatbaho yoshlik davridan juda unumli foydalangan hatto do'stlari bilan sayrga chiqqan paytlarida ham kitobi o'zi bilan hamroh bo'lardi deyaptilar bu haqida gapirdik mukkasidan ketib ketganda ya'ni shu darajada bo'lgan o'zi geilar shunaqa bo'lar ekan bir narsani eng cho'qqisiga chiqish uchun oddiy kun tartibidan oddiy hayotdan o'zgacha bo'lishi kerakda u u kam uxlashi kerak salomatlikka ta'sir qilishi kerak hammaga o'xshagan uh bo'lmaslik kerak uni no qoidalari prinsiplari chunki u bir narsa u katta maqsad sari yurlyaptida u shuning uchun geniylarni hayoti injiq ular juda ham injiq bo'lgan har bir e, ana shu geniyni hayotini qarasangiz oddiy emas injiq bo'lgan u tupuradigan imom esingizdami aytgan edimi tupurib qo'yadi har bir darsini aytadiyu yoniga biron kishi kelsaa tupurib qo'yar ekanda lekin, <laughs> lekin olim endi nima bo'lsa ham olim toliblar kelib endi yani bilmaydigan bir tolibim yaqinroq kelibdida u yomon ko'rar ekan olim kim yaqin kelsa agar ko'zi ojizu lekin tupurib qo'yar ekanda ko'zi ojiz olim yaqinroq kelib ta'lim olsa u sezibdi har zamon darsni berib tupurib qo'yibdi u endi artib artib darsni yozyapti keyin <laughs> ya'ni unga aytgan ekanda shu unaqa qilma u ozgina uzoqroq tur deb xullas <laughs> shunaqa axloqi nima ya'ni o'ziga yarasha injiqliklari bo'ladi olimlarni imom molik ham im, xuddi shunaqa bo'lgan imom molik hayotlarini aytganda eshitgan bo'lsalaringiz kerak imom molik yo' imom molik emas imom molikni ustozlari nafi adashmasam na juda injiq bo'lgan yani ana shu orqalaridan borib poylab kunduzlari poylab borib shunaqa ilm olganlarda subhanalloh hozirda bizlar tolila injiq masjidlarda darslarda issiqi ketyaptimi konditsioner ishlamayaptimi ko'p gapiryapti ezib tashladimi taroq qil deb toliblar injiq ustozlar emas ustozlar iltimos il kelinglar iltimos kelinglar o'rganinglar iltimos bepul hammasi ilgari toliblar boramiz zumdan eshitamiz inshoalloh zuom life bo'lyaptiku mahaalloh ajoyib zamonda yashayapmiz imom buxoriyni bog'dodda muhaddislar mikroskop ostida degan mavzu esingizda nechta hadis bilan imtihon qildilar yuzta o'nta muhaddis har biri qanday imtihon qildilar qildilarsan'atlarini <laughs> <laughs> san'atlarini matn o'shayu san'atlarida almashtirganda hamma yuztasini xato bilmayman bilmayman dedi butun iroq ahli shok qoldi imom buxoriy qanaqa imom buxoriy deb mashhur deb keltirlaringiz yuzta hadis rivoyat qilindi u bilmayman bilmayman deb o'tiribdi johil u deydi hozirda ham shunaqa bor yoshlar nima deyapti bu allachiyu deydi alla deyaptimi jihod demaysanmi chaqirmaysanmi baqirmaysanmi deydi <laughs> shumi kuladi yoshlar ular ham uhi şey ham o'tib turdilar hamma tugatdi bo'ldimi tugatdingizmi ho'p endi birinchisidan boshlaymiz siz aytgan mana shu birinchi hadis roviylar bunaqa emas hamma roviylarni aytib uni xatosini aytib to'g'risini aytib keyin matnga yopishtirdilar shunday qilib o'nta hadis uni xatolarini hammasini yodlaganlar bir martada ibn hajar aytadilarki qoyil qolgan joyim u hadisni noto'g'ri to'gligia emas u biladilar uni xatolarini yuzta hadisni matnni sanadini yodladilar o'sha şey joyni o'zida yuz kishida yuzta hadisdan mana shu mo'jizada o'sha joyni o'zida yodladilar va xatolarini aytdilar bitta bitta subhanalloh halol sehr eshitganmisizlar ayollarga e joy qiziqli tuyulsa kerak sehr de. e, halol deyaptimi ha halol halol sehr singillar tahzibul kamal kitobida va boshqa kitoblarda keltirishicha mashhur olim ishoq ibn rohaviy kim bu kishi ishoq ibn rohaviy muhaddis olim buxoriynin ustozi mashhur olim ishoq ibn rohaviy buxoriy tasnif qilgan tarix ya'ni tarixiy kabir esizdami kitobini xuroson amiri hamda katta olim abdulloh ibn tohirning oldiga olib kirgan va ey amir senga sehr ko'rsataymi degan tarixiy kabirni o'sha o'n besh o'n sakkiz jilli kitobni olib kirib senga sehr ko'rsataymi degan abdulloh ibn tohor kitobga nazar solib bo'lganidan keyin ya'ni berganda buning qanday tasnif qilganiga fahmim yetmadi degan qiyin narsa bu o'sha payt necha ming sahobiylardan boshlab tobin imom buxoriygacha kim boru olimlar hammasini tarixi bilan qayerda tug'ilgan kimni uchratgan necha marta uchratgan necha marta safar qilgan bu shedevr bunaqa narsa yo'q hozirgacha o'sha tarixiy kabirni hozirgacha muhaddis olimlar ishlatishadi ensiklopediyadek biron kishi kerak bo'lsa roviy tarix kabrdan o'tadi ana shu halol sehr imom zahabiyning siyar alam nubala kitobida o'n ikkinchi jil to'rt yuz o'n uchinchi betlarida muhammad ibn abu hatim aytadilar imom buxoriy aytdilar men sahobalardan anas ibn molik roziyalohu anhuni sohiblarini ismlarini esimga keltirsam bir soatda ulardan uch yuztasini ismlarini aytib berishga qodir edim deyaptilar anas ibn molik sahobiyni ashoblarini bir soat o'ysam agar uch yuztasini esimga keltirolman deyaptilar subhanalloh yana siyar alam nubala kitobida muhammad ibn abu xotim aytadilar imom buxoriy aytdilar men kecha yozib qo'ygan hadislarimni kitobot qilganimni to sanog'ini yoddan sanab chiqmagunimcha uxlamadim sanab chiqsam ikki yuz ming hadisni kitobot qilgan ekanman ha aytgancha har birini sanada bilan yozganman deyaptilar kechqurun xayolimdan o'tkazib ikki yuz ming hadisni kitobot qilganimni subhanalloh esimga keltirdim deyaptilar shunday ya'ni google bor oi googilsangiz chiqadiyu kallada shu narsa bo'lgan imom buxoriy aytadilar men atisom kitobini istiqomatda turishni bir kechada yozganman tisod istiqomat bir kechada yozganman alam ibn e, bar, bar Öşe, cild, a qayyum al ham xuddi shundan aytadilar o'zlarini to'rt jillik kitoblari bor boshida aytyaptilar o'sha to'rt jild to'rt tomli kitobimni deyaptilar safarda yozganman deyaptilar safarda yozdim qo'limda bir dona kitobim yo'q edi deyaptilar lekin yuzta manbadan o'sha oxirida aytganlar yuzta kitobdan iqtibos keltirganlar safarda subhanalloh endi bunchalik hafs qayerdan qayerdan bizga ham bo'ladimi bizlar ham buxoriylar avlodimiz bizdan ham chiqadimi degan savolga bir dori bor bu dorini imom shofiiy o'zlarining ustozlari vakiyga borib shikoyat qilganlar buni gapirgan edik ko'chada ketayotganlarida bir nomahramni ayolni boldirini ko'rib qolganlar boldirini ko'rib qolib hifslaridan shikoyat qilyaptilarki hifsim yaxshi bo'lmadi deb debmen vakiga xotiram yomonligidan shikoyat qildim undan gunohlarni tark etishimga vasiyat qilindim u menga ilmimning nur ilmning nur ekanligini xabarini berdi ollohning nuri esa osiylarni hidoyat qilmasligini bildim deyapti demak ilm olmoqchi bo'lsak masiyatni tark qilar ekanmiz masiyatni tark qilsak hafzimiz yaxshi ishlar ekan ana shu doru yana imom buxoriyni bir ming ikki yuz yoshli imom buxoriy deb qo'ydik nima uchun 1200 <coughs> <coughs> nah, hem, bir ming ikki yuz yoshli imom buxoriy imom buxoriy o'tgan bo'lsalar ham u kishini qoldirib ketgan meroslari bir ming ikki yuz ellik yil mana ellik yilgacha tirik kelyapti har bir xonadon har bir oila muammoda buxoriy qo'shiladi shu yerda imom buxoriy rivoyat qilganlar desa bas yetadi m shu darajada yaxshi karomat sohibi bo'lgan imom buxoriy o'zlari aytyaptilarki odam ibn abi iyosdan ta'lim olaman deb safarga chiqqandim pulim kechikib qoldi o'zlari millioner lekin pul o'sha payt en paypal monigram zal bo'lmagani uchun kelgan safar qilib o'sha kelganda kechib qoldi shu kecha bir necha kun ovqat yemadim oxiri majbur bo'ldim o't o'lanlarda yeyishni boshladim dedilar o't o'lanlarda lekin hech kimga aytmadim bu narsani uchinchi kuni oxirida bir kishi keldi meni men uni umrimda ko'rmaganman menga bir xalta uzatdi ichi to'la dinor ekan tilla tanga o'zingga ishlatarsan dedida ketdi pulim kelgunga qadar deyaptilarda bir kishi kelib shunday berib yuborgan olloh taoloni qarang karomati shunaqa agar olloh yo'lida bo'lsangiz bir tarafdan keladi taqvo qilsangiz olloh taolo mahraj ochib qo'yadi va rizq beradi sizlarga hayolingizda bo'lmagan joydan hech o'ylamagan joydan hammamizga bu olloh yo'lida bo'lingda sabr qiling o'sha harom ribo har xil fahshdan tiyiling olloh taolo beradi hayolinizda bo'lmagan joydan beradi shunaqa bu biznesmen buxoriy esingizdami tojir biznesmen buxoriy haqida gapirdik e, buxoriy biznesmen ham bo'lganman ha aytyaptilar oylik daromadim besh yuz dir ham kumush tanga edi topganimning barchasini ilm yo'lida infoq qilardim deyaptilar bundan tashqari ijaraga joy bergan ijaraga bergan yana buxoriyni xorazmiy bir makr qilgan degan gaplarni gapirgan edik alhamdulillah demak muhaddis olimlar allomalar olimlar o'zlari ishlagan bu haqida alohida bir dars qildikki ishlagan bir kishini tamagir bo'lib xalqlardan pul olib yo bir hukumatdan pulni kutib o'tirmagan biznes qilgan ishlaganu va da'vat qilgan dars bergan ingliz tilida independent deydiyu mustaqil ya'ni mustaqil o'zlarini moliyasi ham hayoti ham mustaqil bo'lsa olim bemalol gapira oladida qo'rqmaydi hech kimdan ollohdan qo'rqadi a masalan hukumatga aloqasi bo'lsa qiyinroq bo'ladi u fatvoni hukumatcha qilib sultoncha qilib berish kerak bo'ladi chunki u oyligingizni kesamiz desa ho'p hop ho'p hozirda mana hozirda deb u o'shanga moslashtirib beradi va barcha payg'ambarlar nuh alayhissalom durezgar bo'lgan aytdik dovud alayhissalom ohangar ah bo'lgan iso alayhissalom durezgar bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu vasallam qo'y boqib savdo qilgan har bir payg'ambar o'zi kasb hunar bilan bo'lgan va o'zini o'zi boqqan ziyrak buxoriy u kishi juda ziyrak bo'lgan psixolog deymiz hozir endi bizni tilda psixolog o'sha paytda almul firosa bo'lgan ya'ni farosat ilmi o'rgatilgan o'rganilgan qanday qilib odamni yolg'on gapirayotgani ko'zlaridan qoshlaridan tillaridan lablaridan shunday bilib bilib olasiz tajribadan bilib olasiz shu narsa ilmi bo'lgan hatto o'ta ziyrak shunaqa darajada bo'lganki odamning hojatini yuzidan o'qib yordamga shoshardi deyaptilar toliblar bilan bo'lgan voqealar esigida bo'lsa murobit buxoriy murobit nima degani ribot ribot ya'ni jihod bo'lgan paytda musulmonlarni saqlash musulmonlarni vatanini dinini irzini saqlash uchun murobitlar chiqib turib turgan joylar bo'lgan o'sha yerda hashar bo'lganda imom buxoriy kelib hasharga xizmat qilib yordam qilib pul berib taom tarqatgan buni roiyar aytadilar endi yana bir savol bergan edik boshida ham aytib o'tdikku imom buxoriyning turmush o'rtoqlarini bo'lganmi buni muhammad ibn abu xotim bilan bo'lgan bir dialog hujjatlab bergan edi ayollari bo'lganmi yo'qmi bo'lgan dialogda chunki ayolim bor va joriyam bor dedilar farzandlarichi qizlari <laughs> bo'lgan chunki olim keltirdilar hamma olimlarning farzandlari deb keltirdilaru Bu, buxoriyda o'g'il farzand bo'lmagan dedilar muslimda ham o'g'il farzand bo'lmagan qizlar haqida gap ketdiyu Bukhari. ammo buxoriyda o'g'il farzand bo'lmagan deb ketdilar shuni hujjat qilib hammasini yopishtirib qizlari bo'lgan lekin o'g'illari bo'lmagan deyishadi mana buxoriy va muslimda o'g'il farzand qoldirishmagan lekin qiz ko'rishgan qiz bo'lgan ammo <coughs> kitobot qilmagan buxoriyni kitobot qilmagan deyishadi buxoriyga ko'ra komil muhaddis bo'lmoq uchun nima qilish kerak buni aytgan edik mukammal muhaddis bo'lishi uchun o'zini shahrinio'zini joynilarda dars olgan yaxshi yaxshi yana qo'shimchasi bor uchta shartlari bor edi hmm. mukammal muhaddis bo'lishi uchun birinchisi muhaddislariki o'zidan pastroq tabaqada ilmda pastroq bo'lsa ham undan rivoyat qilish sharti keyin o'zini tengxo'rlari ya olimlar ana shu uchta tabaqadan to rivoyat qilmas ekan u mukammal muhaddis emas buxoriyga ko'ra nima uchun rahmat o'zidan past tabaqadagi yosh tolibinlardan rivoyat qilib kitobiga yozish kibrni sindiradi hozir bu narsalar deyarli yo'q da'vat ahillarida illaman rohim robbiy rahm qilganlarni ustasino kim u deydi u kimman man u bilan nima qilaman deydi uni bunaqa emas bizlar ahli ilm hammamiz tolib ilm bizlar bir birimizni katta bor kichik bor mayli ilm olishimiz kerak iqtibos keltirishimiz zarar qilmaydi subhanalloh imom buxoriy o'zlarining ustozlari soni haqida nima deganlar qancha ustozlari bo'lgan bir ming saksonta bir ming saksonta va har biridan deydilar mingdan ortiq rivoyat qildim deydilar har biridan qancha bo'ladi <laughs> bir milliondan ortiq hadis rivoyat degani aziyot qilganla endi u kishi uchun subhanalloh u kishini necha ming kishi eshitgan bir o'tirishda ozgina ko'payib ketdi to'qson to'qson ming odam birdaniga o'tirganda to'qson ming odam ya'ni eshitgan yana tarixdan kim birinchi bo'lib ilm olish uchun yo'l bosgan qadam bosgan odam alayhissalom hadisda keli izhab fasallim bor salom ber kimga farishtalarga keyin ular bergan alayk, alaykum alaykumsalom san va saning zurriyotingga ana shu salom alayk bo'ladi ya'ni tahiya bo'ladi tahiya mana shu yerda birinchi ilm uchun odam bo'lib turib ham sajda farishtalar sajda qilgan edi odam alayhissalomg shunaqami lekin borib qadam bosib ilm oldilar hop spartsmen buxoriy esingizdami sportsmen buxoriyda ko'p misollar keltirdik aslida islom bizlarni sportga charxlaydi chorlaydi hamma vaqt ya'ni tayyor bo'lishimiz kerak hamma ish ko'ryapsizlar har xil ishlar bo'lishi mumkin tashqarida tayyor bo'lishimiz kerak chorlagan alloh taolo shu amal qilishga tavfiq bersin bizga ham sizlarga ham hammamizga sport juda ham kerak narsa riyoda deyishadi arab tilida ana shuni targ'ib qilgan va imom buxoriy sportsmen bo'lgan bunga dalil qilib o'zlarida bo'lgan merganlik esingizdami buxoriy mohiri mergan edi deyaptilar shogirdlaridan biri juda ko'p bor otga minib kamondan o'q ok otgani chiqardi unga uzoq muddat hamroh bo'ldim shu muddat ichida işte ikki martagina xato otganini kuzatdim xolos deyaptilar qolgan payt o'qni nishonga bexato urardi merganlikda buxoriyni biron kishi yengganini ko'rmadim deyaptilar muhaddis olim u kishidan tengi yo'q deyaptilar <laughs> حديث تام المسلم يقول المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف و في كل This is دم دم المؤمن وفي كل خير. ان المؤمن ما حديث المؤمن المؤمن القوي ها. المؤمن كل خير. يقول <laughs> albatta iymoniy ilmiy kuch albatta birinchisi bu keyin jismoniy mana shu hadisni odamlar faqat jismoniyga qiyos qilishadida jimga boradi yoshlar hadisni eshitib işte, ko'kraklarini chiqaradi ilmdan nol hadisdan nol axloq nol <gülüyor> <gülüyor> ha, ana shu hadisni keltiradi keyin mana al mo'minul ya to'g'ri qoviy avval iymon ustida bo'lishi kerakda shundaymi har bir narsa islom iymon ustida bo'lishi kerak bo'lmasa puf qilsangiz shunday qilib ketadi bu narsa mashaloh imom buxoriyning jomi sahihning yozilishining sababi nimada ishoq ibn rohaviyni darslarida o'tirgan edik u kishi aytdilarki qanaydi bir jomi sahih bo'lsa ya'ni jam qilingan faqat sahih hadislar bo'lsa ya degani mani qalbimga kirdi oh, ideya kirdi keyin tush ham ko'rganlar imom buxoriy nima tush ko'rgan edilar ha bir pashsha kelganda haydab turganlarini ko'rdim deganlarida ta ta tavil qilishdiki san u zot yolg'on hadislaridan ya'ni himoya qilasan keyin shu sabab ma bo'ldi har bir hadisni nima yozganimda ikki rakat namoz o'qimasdan yozmasdim va bu namozlar ravudada ravuda boru payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabrlari ya'ni hujralari bilan minbarlari o'rtasida yetti ming to'rt yuz hadis har bir hadis ikki rakat ravudada g'usul qilib ikki rakat namoz o'qib o'sha yerda keyin yozdim deyaptilar tasdiq buni qarang o'n olti yilda o'n olti yilda yetti ming to'rt yuz hadisni har birida g'usul qilib ikki rakat ravdada o'qib keyin yozgan ana keyin bo'ladida bu narsa keyin qolib ketadida ixlosni qarang bu maqsadni qarang subhanalloh ho'p endi eng imtihonli joylar keldi imom buxoriy jomiy sahni asl nomi nima kim ayta oladi takbir ollohu akbar zo'r bo'ldi faqat farqi bor ozgina u yoq bu yoqdan joylari almashgan yana bir marta eslatamiz al jami nima degani edi bu jam qilingan al musnad nima degani edi bu sanadlari bilan roviylar sanadlari bilan as sahih aniq ishonchli yuz foiz al muxtasar qisqartirilgan jami bilan muxtasarni qarama qarshiga o'xshaydida de. jami degan hamma narsa bor muxtasar qisqartirilgan min umri rasulullohi sallallohu alayhi vasallam va sunanihi va ayyamihi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlari sunnatlari va kunlik tartiblarida de yozilgan demak ana shu asl jomi sayni ismi va har birida haqiqatdan to'xtaldilar jami jomi hamma soha bor tushdan boshlab taloq nikoh vahiy tavba duo namoz salat tahora vudu hamma narsa jami musnat sanatlari bilan sahih yuz foiz sahih muxtasar qisqartirilgan hammasini olib kelmadilar masalan taloq haqida olib kelshalar u tomlar bo'lib ketar edi muxtasar eng keraklilasini beshta to'rtta olib keldilar keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sunnatlari hayot tarzlaridan dedilar haqiqatdan shunaqa va bu qur'oni karimdan so'ng eng sahih deb ijmo qilgan o'n ikki asrdan beri ijmo qilgan ummatki qur'ondan so'ng turadigan kitob va bundan yana bir shogirdlari qaysi shogirdlari chiqargan imom muslim u kishini ham işte, o'sha jomiylari imom muslim va buxoriy agar birga kelsa o'sha işte, ikkovlaridan birga kelsa jumladan imom muslim buxoriydan ko'chirmagan yana bilib olinglar shunday ko'chira olgan emas umuman rivoyat qilmagan buxoriydan umuman o'zlarini roviylari bilan bu umuman boshqa kitob bu umuman boshqa kitob hol inshaalloh navbat kelsa o'tamiz imom buxoriy geniy bo'lgan esizdimi e, har bir narsa tagida shirift ma'no bir mantiq bilan yozgan har birini keltirgan joylari roviylari esizdami qaysi roviydan boshladilar birinchi amanu aman kim edi birinchisi qurayshi qurayshi nima uchun bir nechta rivoyatlar ichidan qurayshilikni tanladilar chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam quraysh ahlini qurayshliklarni ya'ni oliyligini maqtagan hadislar bor shunga amal qildilar keyin vahiy bobi edi shunaqami vahiy vahiy qayerda nozil bo'lgan makka madinada roviylarni oltita roviyni hammasi makki madaniy makki madaniy makki madaniy subhanalloh madinada bo'lgan taalluqli bo'lgan hadislarni faqat madina bilan keltirgan ba'zi joyda tolibnlar uchun imom buxoriyni o'qish qiyinroq ya'ni nima deydi qiyinroq endi yani de mukammal juda ham qattiq og'ir işte, uni nechta olimlar sharhlashi kerak birdan hammasini qi nima qilish qiyin imom muslim keltirgan kitob yengil juda ham yengil o'qiladi bu doim shunaqa bo'lgan geniy bir narsa qoldirib ketadi uni shogirdi shunaqa bir sharhlab chaynab beradiki narsalarni xalqlarga yengil qilish uchun ibn taymiy ham xuddi shunaqa geniy kitoblari masalan fatovolari kitoblari juda murakkab ibnil qayyum shogirdlari shunaqa oson shunaqa yengil xalqlarga shuning uchun ibnul qayum ibn taymiyadan mashhurroq kitoblari juda mashhur juda oson yengil o'qiladi ibn ibnt kitoblari qiyin o'qiladi u xoslar uchunda endi ya'ni u gar uchun shu shu darajada tushunadiganlar uchun oddiy odamlar qiynaladi zerikadi masalan tushunmaydi uni chaynab berish kerak bo'ladi ana shu yergacha o'n oltita darsni o'tib keldik bizlar shunchaki bir eslatma qildik boshidan hozirgacha eslatma qildik inshaalloh kelgusi darsimiz yana hali davom etadi imom buxoriy hali vatanga qaytib kelganlari yo'q vatanda kelishda naysafurda qoladilar u yerda ko'p siyosiy o'yinlar har xil makrhilalar bo'ladi gaplar bo'ladi uni sekin sekin inshaalloh o'tamiz alloh taolo tavfiq bersin gunohlarimizni kechirsin mazlum xalqni zulmdan tezroq chiqishga alloh muvaffaq qilsin أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فإنه غفور رحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تكاثرت السهام على البخاري من الأوباش أرباب الخساري أردتم سنة الهادي بسوء فوريتم خداعا بالبخار